Salom alaykum uzrab yangiliklari. Bugun bizda yangiliklarimiz Asl Ven haqida bo'ladi. Samir haqida, Shohruh Rep haqida, Uzbon bilan Green qilayotgan yangilik haqida va televideniya haqida o'zimizgina obzor qilib o'tamiz. Promo roliklari chiqqan. Qani ketdik. Podcastga bo'lishni unutmang, like bosishni unutmang. Asl Ven qisqa videorolik 1 minutlik qo'yilgan. Ko'p kishi yangi klip premyerasi degan gap so'zlar bilan yuribdi. Siz nima deb o'ylaysiz? Marhamat, tomosha qilishingiz mumkin. Kommentariyada fikringiz yozib qoldiring. Kisadagi kish darvoza ochiladi angilsang beshman hammasi jo'ramasda shahani bilan beshni vafoni kutmaganingda kiyimini yechsa men chekaman yosh vaqtda ulaydim maqtanishdan chekinib yaxshilab eshit sanga bir gapni aytaman chetdagi yibolani musulma yaqin ko'rganman gulamiz yig'laymiz bir xillikda yer yuzi bilamiz zarar chekish zarur bo'lganda chekamiz e'tibor talab etib belki e'tiborda emasmiz kutamiz bilamiz hozircha bilingdamaymiz Ko'chani ballari farqi bormi birida Rodnoyini jon beradi tayyor girishga ko'ram Hayotni o'rgatmasin hayotda hayot surganlar 21 yoshlik bedavolardan ko'p ko'rganim Yangiligimiz Samir haqida bo'ladi yangi trek haqida video post qoldirilgan eshitib ko'rib o'z fikringizni kommentariyada yozishni unutmang Pul bor, maqsadi yo'q, kelganda ketadi, foydasi yo'q. Umiding so'ngini tashlama qur, ortingga qaytmagin tugasa ham yo'l. Kim turadi yoningda qan? Tez kunda hayot yo'li deb nomlangan repimni sizlar uchun taqdim etaman. Kuzatib boring. Keyingi yangiligimiz Shohruh Rep haqida bo'ladi. Juda ko'p kishi Shohruh ijod qilmayapti, oldingidek aktiv emas, konsertlarga vobshe suhbat qilmaydi degan gap-so'zlar juda ko'p bo'lgan edi va bu videoni men topib oldim internet tarmog'ida Instagramda ko'rishingiz mumkin. Nima deb bilasiz? Ijodga aktiv qaytishi mumkinmi Shohruh? Internet tarmoqlarida Uzbon bilan Green videolari juda tarqalgan. Hozir danni moment juda ko'p kishi kommentariya qilishyapti. 50 mingta komment deb gapirishgan ikkalasi ham. Kanalida, guruhlarida juda ko'p kishi muhokama qilishyapti, qila oladi, qila olmaydi kimdirlar. Siz nima deb o'ylaysiz? 50 mingta komment qila oladimi? Yangi trek va'da berishyapti, nikotin degan ikkisidan videolarni tomosha qilamiz. Undan keyin trekidan parcha qo'yamiz. Poyexali. Я на вас настолько уверен, бару без таныш билиш просто залетать қилсин. Мана маша нимада ссылкада қолдирилди. Просто бомба қиламиз эти. 50 мингта коммент қиламиз. Это невозможно деб юргунча вот покажем вам. Қолилардан келади, Instagramдаги постга ҳам менлар диққат қаратиб тарқатиб ташласангиз, вот мана каналларни ҳам ссылкаси қўйилган, қўшилиб бир-биримизга падишга қилсак, банг-банг бўлиб кетади. Ortilab ketadi. Yurasman. Hammaga assalomu alaykum. Uzbon Rep kanali. Tepaga biz hozir silka qo'yganmiz, Instagramimizga yangi post qo'yganmiz. Xuddi shu postda 50 mingta komment bo'lsa, bo'lishi men ishimda. Bo'lishi plus minus. Portlatib tashlasanglar, aktivni kuchaytirib, hammalar storiyalarga qo'yib tashlasanglar, tez kunda trek chiqadi. Xuddi shu shartlar bajarilishiga qarab. Uzbon Rep'ni Instagram'ini aktivini kuchaytirib tashlaylik, bangillatib tashlaylik, qo'lingizdan keladiganini ko'ringlik. Menga qarab turib, ko'zini qisganiga qarab yiman. Jonim menga sani kidlaring kerak. Mana nasro qilamiz, bizni bormayman. O'zim qilaman shuni siqilay. Ani barga tushirdam olishga pulim yo'q. Pulim qolmadi, ketdi rasta bu xiga. Men qotib qolib, hamma nodirdir o'limni o'ynamayman. Undan ko'ra uyda kayf qilaman. Zaq
emasmas. Yangiligimiz televideniya haqida obzor qilib o'tgan edik. Videosini tomosha qilishingiz mumkin, promo roligi tarqalgan internet tarmoqlarida. Nima fikr bildirasiz? Nima haqida mavzu bo'lgan televideniyada? Kommentariyada o'z fikringizni yozib qoldiring. Donish qidirib ko'chada hamdan nar xayolli qani go'zal o'zidan o'zasan o'zimga o'zim beraman va'da boshqa hech kimni yaqin qo'ymaslikka. O'zbekistonda rep evolyutsiyasi bo'lishi mumkinmi yo'qmi? Вот здесь кто-то говорил про рэп. Вообще вот все, кто здесь сидят, это не рэперы уже. Наркоманга o'xshayman. Sen ijoding naqa deyish menga yoqmaydi, to'g'risi. Bizni eshituvchilarimiz afsuski Telegramda eshitadi va buni hech kim bilmay qoladi. Nimaga Jonningni qabul qiladi-yu, lekin bizani qabul qilmaydi. Bizada san'atkorlarni uji hurmat qilishmaydi. Shohruh reper bitta joyga borib qo'shiq aytib berishi $5,000 turadi. Sizlar o'zingizlarcha o'zingizlar nimalar deb aljirayapsizlar? Faqat to'y bo'lib qolgan O'zbekistonda musiqa. Sizlarda xotsavetda o'tiradigan odamlar Sherali Jo'rayevdagi ma'no qidirishadi. O'zingizlarni haqiqatingizdan o'tkazmoqchi bo'lsizlar bu. Yo'q, bu odam o'g'li. Va oxirgi yangiligimiz ishdan chiqib aytib o'tish. Fayzi bilan aloqaga chiqqan edik. Fayzi Green haqida juda ko'p narsalar aytib tashadi, to'g'risini aytganda. Agarda siz shu videoni Uzrab yangiliklari kanalida ko'rishni xohlaysizmi? Kommentariyada Fayzi deb yozib tashlaymiz. Biz harakat qilamiz tezroq yuklab berishga. Sizlar bilan Uzrab yangiliklari kanalida podpisatsiya bo'lishni unutmang, like bosishni unutmang.